siz undan ko'ra pechkasi o'lin shahram bo'lishingizni so'rasizmi? Biz hozir Toshkentni usti ochiq avtobusda shunaqa sovuqda aylanamiz, jindimiz ha? Qiladigan ishimiz yo'q. Shahram boshingizga urasizmi? Pechka so'ring. Shahram kirish kerak edi o'sha. Shahram shu yerda. Ana, shahram chiqdi. Shahram, shahram. Voy! Mana men degan maksur bo'lsa, uylangan. Uyiga borib, mazza qilib, issiqqina choylarni ichib, yangi kelinni dastidan ovqatlarni yeb o'tirish o'rniga. Dastidan atrofda kim yozadi sizga keyin? Shahram Giyasov. Profesiyasini o'zgartirdi. Bo'ldi endi. Siz o'ylagan odamni nima qilasizlar uydan chiqarib? Mana shuni yotamiz. Yo'llarda ixtiyor ko'ringlar iltimos. Qoida buzmanglar chunki Shahram Giyasov hozir chiqqanda ko'chada. Agar Shahramni qo'liga tushsanglar, shunaqa shtraf soladi. Ili shtraf soladi. Ili soladi, ili soladi, soladi. Ili shtraf soladi, ili soladi. Tanlaysizlar, tanlov o'zingizda. Hozir bizani, bizani nima qildi o'zi? Aperkot i vse. O, tez yaş aprikot mu amrik ya? Iya, kanka. Man unaqa aprikot demagan edim lekin. Bechara amrik ya. Tillarim uzagandan gapga aylanmay qoldi qurollarim.